Bismillahirrahmanirrahim. Mana hurmatli ziyoratchilarimiz, ikkinchi guruhlari va uchinchi guruhlar jamlangan holatda o'quv maydoniga keldik. Inshaalloh bu yerda bo'lib o'tgan tarixiy voqea, o'tgan xususida Alloh taolo bayon qilgan bo'lamiz. So'ngida shu halolarni, o'tganida jonlarni fido qilgan zotlarni ziyoratlarini ham qilamiz. Alloh taolo ularni ziyoratlarini qabul qilsin ziyoratchilarimizni. Travel ziyoratchilarimiz Alloh taoloning kalomi chop qilinadigan mushaf sharifga kelishdi. Ibrat Allohdan olmoqchisin. Kelyaptidan mo'jizadan. Kelyaptilarmi? Orqadan qolib ketsin.